Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda sizlarga Gavhar Zokirova haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Zokirova Gavhar Akmalovna 1949-yilda Toshkent viloyatida tug'ilgan. Milliy teatrda 1971-yildan buyon faoliyat ko'rsatib kelmoqda. 1988-yili O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni, 1989-yili davlat mukofotiga sazovor bo'ldi. Gavhar Zokirova teatrda sahnalashtirilgan 100dan ortiq asarlarda turli xil obrazlarni yaratdi. U parvozda Sanam, Abu Rayhon Beruniyda Gul Sanam, Qaroqchilarda Amaliya, Uylanishda Agafya, Tirik Murdada Liza, Boy ila xizmatchida Gulbahor, Otelloda Dezdemona, Taqdir eshigida ayol, Qutlug' qonda Gulnor, Abdulla Qodiringning o'tgan kunlarida Kumush, Armonda Laura, Najot istabda Gulsara, Aldagani xotin yaxshida Sofi, Kuzgi maktublarda Farhodni onasi hamda O'zbekiston akademik rus drama teatrida sahnalashtirilgan Noch v Venetsiyada Anjela, Uznik v Taroy Avenyuda Edna kabi bosh rollarni me'yorga yetkazib ijro etib, tomoshabinlar va hamkasblarining olqishiga sazovor bo'ldi. Gavhar Zokirova teatrdagi faoliyati bilan bir qatorda videofilm va badiiy filmlarda ham 40dan ziyod rollar ijro etgan. Jumladan elimiz sevib tomosha qiladigan To'ylar muborakda Nigora, Yulduzimni qaytarib berdi Guli, Tilsimoyda Sevinch, Sevinchda ona, Sarvinozda ona, Kelgindi qaynonada Adolat Qudratovna, Esimiz qursin yoki chol kampir sim qoqdi, Sevgi marafonida buvi kabi turli xarakterli obrazlar yaratdim. Gavhar Zokirova shu jumladan teleseriallarda ham, Domlada Gulirano, Qaytmasda Dinara, Bir kam dunyo, Bedor tuyg'ularda shohista, Olmos kamar, Mehmonxonada mavjuda, Sabrda Nor buvi kabi bir-biriga o'xshamas rollarni muxlislariga taqdim qilib kelmoqda. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.